Ma'dachi, to'xtanglarda bir daqiqa. Bitta narsa eshitamiz. Kechagina ayting. Haligi bolalikda, jijilikda o'lib qolmabman. Hajika uni kiyinib. Yo'q, hozir ayting, ayting. Eshitingda mana misrani. Men uni tayyorlab keldim. Bismillah. Oylarni sultoni Ramazon, tongda ayting baqirib azon, Robbim jannati bekar yorizon, namoz bilan jannatni qozon, mo'minlarga muborak Ramazon, Robbim uchun ro'za tut, rahmatini kut, namoz bilan jannatini yut. Biz qulmiz, ko'zinochi inson, Robbim uchun bu dunyo xazon, oxiratda bo'lma sarson, tongda ayt azon, Robbimga qalbini yasha, harom ishlarni Robbim uchun tasha, Muhammad ummatiga o'xshab yasha. Barchamizni o'lim kutyapti, har sahar tong otyapti, Muhammad ummat qayga ketyapti? Benamoz inson Allohga yoqmaydi, Tomiris islom uchun qon oqmaydi, mo'minni Robbim unutmaydi. Eh do'stlarim, yoshligimda taqvodor bo'lmabman, o'zi jijiligimda o'lmabman, gunohga botibman, bilmabman, dunyoda ilm olmabman, dunyo qurib ketsin, Robbim sajdada jonim olib ketsin.